Mamlakatimizda 35 milyondan oshiq inson mavjud va bu degani fikrlar ham shuncha. Fuqarolarning shaxsiy fikrlarini eshitib, biz jamiyatning qonunga bo'lgan munosabatini o'rganamiz. Bugun yo'l harakati xavfsizligi axborot xizmat xodimlari fuqarolarimizdan piyodalar o'tish joylari bo'yicha shaxsiy fikrlarini o'rganadi. Nimaga fuqarolar piyodalar o'tish joylari bo'la turib, yo'lning belgilanmagan qismidan kesib o'tishadi? Men fikrimcha pishxotlarning masofasi uzoq. Chunki eringanidan yo'l o'rtasidan kesib o'tishga majbur bo'ladi. Biron bir ish tufayli shoshotgandan bo'lishi mumkin, juda ham shoshib o'tadi. Yo'l harakatini buzadi o'shanda, hayotiga xavf solsa ham. Shundan bo'lsa kerak, shoshgandan bo'lsa kerak. Agar har bir inson uchun o'z hayoti aziz bo'lsa, yaqinlarini o'ylaydigan bo'lsa, hech qachon alohida ajratib qo'yilgan yo'lakcha bo'la turib qoidani buzib piyoda mumkin bo'lmagan joylardan o'tmaydi. Ming shoshilgan taqdirda ham. O'zim ham shunday holat kuzatiladi. Ba'zida kechikib turgan paytlarimda mashina albatta yo'q paytida kesib o'tish holatlari kuzatiladi, to'g'risini aytganda. Shoshilayotgan bo'laman yoki agarcha majbur bo'lsa, to'r yo'limga turaman. Peshoqotgacha ham boraman. Xulosa qilib shuni aytish kerakki, haqiqatda fuqarolarimiz turlicha fikrlaydi. Shuni yodingizda tutingki, siz qonunga rioya qilgan holda nafaqat o'z hayotingizni, balki atrofdagi fuqarolarning hayotiga bo'lgan hurmatingizni hamda qonun oldidagi mas'uliyatingizni ko'rsatgan bo'lasiz. Yo'l harakati qoidalari sizning xavfsizligingiz uchun yaratilganligini unutmang.